Assalamu alaikum muhtaram televizor ko'rguvchilar. Ko'rib atqaninglar Erkin Asiya radiosi To'g'ri televiziyasining haftalik xabarlar programmasi. Növbətdə bu bir həftə jarayonida radiomuzda Uyg'urlarga dair berilgan bir qism mühim xabarlarimizni əsiltib o'tdimiz. Men Erkin. Men Gulchehra. Xitoyning bu yillik Chag'an bayramiga beg'ishlab ishlangan san'at kechaligi Xitoy Markaziy televiziya kanalining birinchi kanalida qo'yilishi bilan Uyg'ur diyori va chet ellardagi Uyg'ur jamoatining kuchli tanqidiga uchradi. Egallanishicha, yerlik Uyg'ur aholilari bilan Xitoy temir yo'l ishchilarining bir oila kishilaridek inoq ittifoq yashayotganligi aks ettirilgan Tangritog' rishtisi nomli bu etot Uyg'ur ko'rarmanlarini qattiq bearam qilgan. Amerikadagi Uyg'ur kishilik huquq qurilish programmasining tadqiqotchisi Zubayra xonim Xitoy sahnaga kelib chiqqan bu turdagi sahna san'at nomerlari Uyg'ur xalqining g'ururini dafsanda qiladi deb ko'rsatdi. Yaqında Uyg'ur elining Manas nahisida bir nafar Xitoy muqimlik kadri doiralarning Uyg'ur avtonom rayonidagi muqimlik siyosatini tanqidlaganligi uchun tutqun qilingan. Bu o'tgan yil Xinjiang gazetining partkom sekretari va bosh muharriri Ju Shiwei doiralarning muqimlik siyosatini tanqidlab jazolangandan buyon ikkinchi qitim yana bir Xitoy kadrining muqimlik siyosatini tanqidlab jazoga uchrash ekan. Amerika Uyg'ur birlashmasining raisi Ilshad Hasan Apandi bu haqda inkos qaytirib, doiralarning muqimlik siyosatining rayondagi Xitoy kadrlarini bezor qilishga boshlaganligini ilgari surdi. O'tgan yili Atyazda doiralar Uyg'ur torbatlari bilan Uyg'ur tor yozuvchilariga qarata keng ko'lamli tozalash olib berib, Abdumet G'o'ja Abdulla Qarqash, Umarjon Hasan Bozqir, Tursinjon Mehmet Marshal, Akbarjon Asad qatorliqlarni tutqun qilgan edi. Halbuki Xitoy doiralari hozirga qadar tutqun qilinganlarning qayerga qamalganligi, ularning sotlangan yoki sotlanmaganligi haqida hech qanday ma'lumot bermadi. Tor tutqunlaridan Tursinjon Mehmetning dadasi radiomiz ziyoratini qabul qilib, ayolining o'g'lining dardida kasal bo'lib sakratga tushib qolganligini, doiralarning sakratdagi onaning o'g'li bilan ko'rishib olishdan iborat eng aqalli talabini rad qilganligini bildirdi. Ma'lumki, Sharqiy Janubiy Osiyo ellari orqali mushaqqatli hijrat safarini beshidan o'tkazib, oxirida Turkiyaga kelib yerlashgan minglagan Uyg'urlarning xeyli ko'p bir qismini ayollar va bolalar tashkil qiladi. Ma'lum bo'lishicha, ularning ichidagi bir qism tul ayollar bilan bolalar hali ham Turkiyada og'ir iqtisodiy qiyinchilik va ruhiy besim ilkida yashamoqda ekan. Istanbulning Zaytunburnu rayonida ikki bolasi bilan yashayotgan 25 yoshlik Zibagul ana shu Uyg'ur ayollarining biri. Uning hikoyasi Uyg'urlarning hijrat safarida tavakkul qilishdagi sabablar bilan ba'zi yo'chun taraflarini oshkorlab berdi. Radiomizning Uyg'ur elidan ahvoli kelishicha madaniyat inqilobi tusini olgan mas'uliyat topshirish harakati Uyg'ur rayonining xeyli ko'p joylarida vahimalik tus paydo qilgan. Ma'lum bo'lishicha, oldingi kuni Kuchan oyisining Uzunbozor Bo'ston kentida ochiq maydon soti ichilib, qo'shni kentlardagi aholilar orasida qattiq vahim paydo qilgan. Uzunbozorining Seg'in So'gat kentidagi bir turkum aholilar kanit soqchisini izlab tashabbuskorlik bilan mas'ul topshirgan. Amerikada yashayotgan Uyg'ur doktor Qahar Barat apandi fikr bayon qilib, Xitoy doiralarining Uyg'ur diyoridagi chekdan oshgan siyosatlarini tanqid qildi. Uyg'ur avtonom rayonlik doiralar 2015-yili 1-oyda tor va ijtimoiy aloqa uchur vositalarini boshqarishni kuchaytirishga doir yana bir belgilama chiqarib, tor kontrolligini aslab kuchaytgan edi. Bu belgilama yo'lga qo'yilgan yaqinqi 2 yil ichida Uyg'ur diyorida nurg'un yoshlarning tor va telefon sababidan qo'lga ilinib ketganligi ma'lum. Guvohchilarning qayd qilishicha, Xinjiang universitetining o'quvchisi Baxtiyor Rahmatul telefonda diniy tabliğ saqlagan degan bahona bilan kesib etilgan Uyg'ur yoshlarining biri ekan. Muhtaram televizor ko'rguvchilar, yuqorida Erkin Asiya radiosi To'g'ri televiziyasining haftalik xabarlar programmasini ko'rdinglar. Kelar hafta ko'rishgacha omon bo'lgaysizlar. Xayr xo'sh. Xayr xo'sh.